Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli bizani kuzatib borayotganlar. Bugungi obyektimiz Toshkent shahar Sergeli tumani Xonobodda bo'libdi. Munavvar Fayz to'yxonasi Arenter. Munavvar Fayz to'yxonasining orqasidagi mahalla Malakalsa bo'yidan 200-300 metr keladi. Yo'l yuzidan uncha uzoq kirilmaydi. Mahallanchiga 100-200 metr kiriladi. Xo'p, hovlisida turamiz. Uyimizni hozir kirganimizda darvozaxonadan chap tarafda yozgi oshxonasi joylashgan va mana shu yerini tagida uyimizni podval qismi joylashgan. Xo'p, kirish darvozaxona tom qismi naves qilingan, patologlar plastikdan, fasad qismi remontda travertindan qilingan. Pol qismi burchakka qilingan. Hurmatli mijozlar, xo'p, darvozaxonasini bitta chiroyli qilib ko'rsatib o'taman. Darvozaxona kirish eshigi. Xo'p, 2 sotuv yer maydoniga 6 xona va 2 sanuzildan iborat isitish tizimi, tubli pol va radiatorlar orqali. Hurmatli mijozlar, bismillah deb uyimizni ichiga kiramiz. Xo'p, kirish bitta katta xol bo'libdi. Kirganimizda chap tarafda oshxonasi joylashgan. Xo'p, deb tushuntirib o'taman. Xo'p, bu yerda bitta xona, bitta mehmonxona va umumiy sanuzil joylashgan bizlarni tegida. Xo'p, kirish chap tarafda ko'rsatib beramiz. Hozir eshikni yopib qo'ying. Chap tarafda oshxonasi joylashgan. Oshxonasining ko'rinishi mebel texnika qo'ygan tayyor, pol qismi laminat qilingan va bu yoq tarafdan podval qismiga tushib ketsa bo'ladi. Hovlilarga qaragan derazalari mavjud, hurmatli mijozlar va zapasni eshigi ham mavjud hovliga. Devorlar abo'y qilingan, patologlari gipsokartondan yabishni dizayn qilingan. Podval qismiga tushib, kechroq qilib ko'rsatib beraman. Tushirish yo'lak qismi zinalari kafil qilingan. Podval qismi stashka holatida devorlariga travertin sepilgan. Shunaqa ko'rinishda podval qismi. Uy narxi 135 ming dollar. Pastda nomini qoldiraman, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Kirganimizda chap tarafda, o'ng tarafda shiftlari joylashgan va hovliga qaragan derazasi. Bu tarafda tepli pol regulyovkalari. Xo'p, keyingi xonamiz. Bitta yotoqxona. Isitish tizimi, tepli pol va radiatorlar orqali uyning orqa hovlichasiga qaragan derazalari mavjud. Keyingi xonamiz mehmonxona. Mehmonxona juda ham katta. Uyning orqa hovlisiga qaragan derazalari mavjud. Va bu yoq tarafda orqa hovlisiga chiqish eshigi joylashgan. Orqa hovlichasining ko'rinishi va bu yoq tarafda adashmasam katelnisi joylashgan. Katelnisini ko'rinishi hurmatli mijozlar ishlab turibdi. Uy juda ham issiq. Zo'r isitib qilingan tepli pol va radiatorlar. Isitish tizimiga ashyo yetdi. Xo'p, zinani tagida bitta umumiy sanuzil joylashgan uyimizni ko'rinishda. Xo'p, ikkinchi qavatga chiqamiz. Ichki ko'rish zina qismi laminat qilingan, adashmasam. Chiqqanimizda bitta kichkina koridor qismi bo'ldi. Patolog chiroyli dizayn qilingan. Patolog qismining ko'rinishi. Xo'p, kirish o'ng tarafdan boshlaymiz. Bitta kortalar yotoqxonasi. Isitish tizimi, tepli pol va radiatorlar orqali ko'chaga qaragan derazalari mavjud. Keyingi xonamiz bitta bolalar yotoqxonasi. Bu yerda ham isitish tizimi, tepli pol va radiator orqali hovliga qaragan derazalari mavjud, hurmatli mijozlar. Va bitta umumiy sanuzil joylashgan ikkinchi qavat uchun. Yana bitta yotoqxona. Chiroyli abo'yda ishlatilgan, uyni orqa hovlisiga qaragan derazalari mavjud. Isitish tizimi, tepli pol va radiatorlar orqali. Hol va koridor qismlari polilaminat qilingan xonalar bilan birga. Va oxirgi xonamiz. Yana bitta yotoqxona yoki hamma hovlisiga qarab zal desa bo'ladi. Hol qismi laminat qilingan, isitish tizimi, tepli pol va radiatorlar orqali. Uyni orqa hovlisiga qaragan derazalari mavjud. Hurmatli mijozlar, yana bitta narsasini aytib o'taman. Har bitta uyimizda konditsionerga joy tashlab ketilgan. Mana bitta yaqinlashtirib ko'rsatib o'taman. Konditsionerga joy tashlab ketilgan. Hurmatli mijozlar, hurmatli bizlar, hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shunaqa byudjetni arzon ikki qavatli uylarni ko'proq qo'yishimiz xohlasangiz, videoga like bosib qo'yinglar, bizni podeshga qo'yinglar. Va kanalda yangi bo'lsanglar, kanalga obuna bo'lishlarini so'rab qolardim. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.